Cheklarim. Bitta dramani tugatuvdik, ikkinchi drama Gogosh opani operatsiyalar haqidagi shovqin suronni hamma eshitdi, bildi. Doktor yomon, boshqa, unaqa bunaqa. Man doktorni yonina olmayapman, doktorni tanimayman, lekin man qorin kesishga har doim qarshi bo'lganman, chunki tana vazn katta qabul qilolmaydi. Buni fan isbotlab qo'ygan. Odam o'zini dardini biladi. Halima opam rahmatlini mana mani ustozim dedi, o'shanda tanidim bu Gogosh opani. Halima opa o'rnak bo'lmadilarmi? Halima opani ko'rib turib, yana вес ingiz katta bor deysiz. Shu doktor reklama qilaman man shu klinikani deb og'zingiz bilan aytib turibsiz. Mana hozir qo'yib beraman. Endi infeksiya tushibdi. Ho'p, sigaret chakibsizlar, boshqa qilibsizlar, reklamalar olib yurdinglar operatsiya paytida Abbos Xo'jalar bilan. Endi Abbos Xo'ja kelmayapti deb xalq yozyapti. Abbos Xo'ja buni eri emas, adasi emas, tog'asi emas, kelishga majbur emas, oilasi bor. Odamlarni eri tepasida turmayapti, to'rtta bola tug'ib bergan vaqti kelsa. Xalq ajoyibmisizlar sizlar. Har bitta kasaldan keyin yotish kerak, наблюдение degan narsa bor. Tana qalin, yog' qalin, bitishi qiyin. Endi eshitinglar mana. Man reklama qilganman, odamlar o'lib ketsin, man javobgar bo'lmayman. Sigaret chekkanlarimiz hammasini rasmini qo'yib qo'yaman. Siz, Abduqodir, Asliddin, Doston, mani xonamda полный man bilan birga parovoz. Ana. Parovoz bu chakib yotganmiz deyapsiz o'z og'zingiz bilan. Infeksiya manga tushsinmi, sizga tushmay? Siz butun boshli tanangizni kestirdingiz, mana shuncha qalin yog'i. Uni bitishi judayam qiyin. Bu doktor eng zo'r doktor qilganda ham sizniki bitishi qiyin. Ayollar, asallarim, shakarlarim, borib operatsiya qilishdan oldin tekinga qilaman, arzonga qilaman deb chaqirganda o'ylashinglar kerak mana bitinglar bilan. Zal bor, ovqatlanish to'g'ri qilish bor, rejim degan narsa bor. O'shan bilan qilsam bo'ladi-ku deb o'ylashinglar kerak. Keyin уже kech bo'ladi, baqirib, shallaqilik qilib, artistlar paydo bo'lib qoldi, doktor ustiga borib baqir chaqir qilyapti. Biza O'zbekistonda yashayapmiz. Sizlardan yoshlar o'rnak oladi. Ana aytadi qolganlar. Mana baqirsak, chaqirsak, mana shunaqa yulsak, pul undiramiz, yutar ekanmiz deb qolgan yosh avlodlar sizlardan o'rnak oladi. Nimalar qilyapsizlar? Qolgan doktorlarni yomonlavermanglar. O'zbekiston mol doktorlari, hayvon doktorlari tashqaridan turib olib gapirishyapti mana. Ana videolar. O'zbeklarni qolgan doktorlar yomon emas. Bizani doktorlardagi apparatsiz sizga tashxis qo'yadigan doktorlar yo'q. Men amin bo'lganman. Qo'l qo'yganman. Bizani doktorlar juda ham zo'r doktorlar bor. E, bor deb ketib yuboradi ular ham. Bizaga, biza muhtojmiz doktorlarimizga. Har bitta vovillagan og'izga emas, o'zimizga e'tibor berishimiz kerak. Shu tig'i tagiga yotishdan oldin o'ylashimiz kerak.